Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Charcha. Aka jiyanimga bitta o'yinchoq olishim kerak. Dashqat bo'lish kerak opshim. Nima bo'lish kerak? Dashqat bo'lish kerak. Dashqat? Ha. Nima u? Dashqat degan hech kimda yo'q bo'lish kerak. Bitta bu ajralib turish kerak aka. Opshim hech kimda yo'q bo'lish kerak. Mana game oshimmi? Pajar deb aka, pajar. Suv sepadigan. Bizga qishloqda yo'q-da, lekin hammasi o'yinchoq qilib qo'ygan pajar mashina. Bilmadim aka, endi shularda bormi yo'qmi? Yana qanday bor aka? O, bu politsiya mashina bor aka. Politsiya kim bu? Bu Audi bor aka, pultli. Nima degan Audi? Shunaqa brend mashina bor-da aka. Pultli deysizmi? Pultli, ha, pultli. Ha, bunda bossa qiplana. Yuradi, pultli yuradi aka. Ha, pultda yuradigan mashina bu. Mana nima edi bu? Toychoq aka. Toychoq? Toychoq. Eshak emasmi? Toychoq. Eshak-ku. Bunga jim berasizmi? Ha, cho'q. Yosh bolalar aka, yorib ketish mumkin-da. Ha? Yorib ketish mumkin yosh bolalar. Men ham yosh bachchaman aka, deytizki, cho'q. Ha! Bu mana qitirganmi deyman aka bu? Aka yosh bolalar kerak bu. Ha, yosh bachchalarmi? Ha. Bu jimpin berasizmi? Orpa-parpa aka? Yo'q, bu o'yinchoq-ku. Mana mejinim dubidan-ku. Yo'q. Bu mana aytijin. Aka. Aka Ronaldoning pentini ko'rganmiz? Vo'q, tushmadi. Mana noto'g'ri tushma aka, men o'zim yosh bachchaman-da hali. Yomon qiziqaman. Lekin Ustoz narxi yozdim, endi qarab beraman hozir. Aka siz olasizmi o'zi? nima deganingiz o? Agar klient keldi, qarab o'radim-da. Nima deganingiz aka? Sotuvchi sizga prab. Sotuvchi klientini klientni ko'nglab qarash kerak-da. Siz meni ko'nglimga qarang aka, meni ko'nglim. Nima deyapsiz? Keting demoqchimiz, olmoqchi. Bo'l, ko'ravering aka, ko'ravering. Aka, kibrmisiz? Yo'q aka. Qo'lingiz bunday orqada qilib turibsiz-da, men gaplashayotgan paytingizda. Ko'ravering aka. Ko'ravering, kelishtirib beramiz, keling. Aka, men bilan gaplashing. Bo'ldi aka. Bular ham narxini so'radi-da, o'shanga aytib yubordim narxini. Ya bitta odam bilan gaplashish kerak aka, unday bo'lmaydi. Endi bu tankami? Ha, bu tank aka. Bu otmaymi deyman aka bu. Ha. O'yinchoq-ku aka. Ha, o'yinchoq. Toshkentdagi Nurobshoy ko'chasidagi yangi ochilgan o'yinchoq do'koniga kelgan bu yerda 1000 xildan oshiq assortiment bor. Eng zo'ri bor-ku, 10% dan 20% skidka, yangi yilga bolalar, chichalar, hamma bolalarni olib keladi. Assortimentni bitta ko'ringizlar.